Assalamu alaikum hürmetli talebeler. Fizikavi ve kalloid kimya fanından navbetteki mağaza maşgulatımızı başlayımız. Mağaza maşgulatımızın mağazası reologiyanın asası düşünce ve kanunları. Dispers sistemelerinin reologik halatı. Elbette maşgulat quyidagi reja asosida olib boriladi. Birinchi, yuqori molekulyar birikmalar. Yuqori molekulyar birikmalarning erishi, bo'kish darajasi, reologiyaning asosiy tushuncha va qonunlari, dispers sistemalarning reologik xossalari, qovushqoqlik, konsentrlangan dispers sistemalar, genlar va urug'lar, teksotropiya hodisasi deb nomlanadi. Reologiya materiallarning deformatsiyalanish xossalari, deformatsiya bilan kuch, deformatsiya bilan vaqt orasidagi mavjud qonuniyatlar haqidagi fandir. Reologik xossalar jumlasiga qovushqoqlik, elastiklik, mustahkamlik va boshqa xossalar kiradi. Reologiyaning vazifasi oddiy, suyuq va qattiq hamda murakkab materiallarga tashqaridan kuch berilganida ularning reologik xossalari qay tartibda o'zgarishini aniqlashdan, materiallarning tarkibi va tuzilishi bilan uning reologik boshqacha aytganda, struktura, mexanik xossalari orasida qanday bog'lanish borligini ko'rsatishdan iborat. Kolloid kimyoda reologiya metodlaridan dispers sistemalarning strukturasini va qovushqoqlik, oquvchanlik xossalarini bayon qilishda foydalaniladi. Kolloid sistemalarda qo'sh elektr quvvatining potensial qiymati ham, uning holati ham kolloid sistema moddalarining tarkibiga qarab o'zgaradi. Kolloid sistemalarining strukturasi, binobarin, ularning reologik xossalari, zarrachalar aro ta'sir etuvchi kuchlarga, zarrachalar konsentratsiyasiga va ko'pincha kolloid eritmaning yangi eskiligiga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun ham sirt hodisalar haqidagi ta'limot va dispers sistemalarning barqarorlik nazariyalari bilan tanishib olingandan keyingina kolloid sistemalarning reologik xossalarini o'rganish maqsadga muvofiqdir. Jism shaklining biror kuch ta'sirida o'zgarishni deformatsiya deb yuritiladi. Parallelepiped shaklidagi jismga urinma bo'ylab kuch ta'sir etganida uning ustki qarrasida siljish deformatsiyasi yuzaga chiqadi. Kuchning sirtga nisbati siljish kuchlanishi deb ataladi. Nisbiy deformatsiya V barobar L taqsim I taqsim L bilan ifodalanadi. Uning qiymati jism ichidagi hajm elementining nisbiy siljishi DX taqsim delta Z ga teng. V barobar delta X delta Z Gook qonuniga muvofiq elastik deformatsiya jismga ta'sir etgan siljish kuchlanishiga to'g'ri proporsionaldir. Bu yerda K proporsional koeffitsienti, J barobar 1 taqsim erlar elastiklik moduli deb ataladi. Elastik deformatsiya qaytar xarakterga ega. Jismga kuch berilishi to'xtatilganida jism o'zining eski shakliga keladi. Ya'ni tau barobar 0 bo'lganda deformatsiya ham
nolga teng bo'ladi. Jining qiymati ayni jismga mos xarakterlaydi. Agar j barobar 0 bo'lsa, jism tashqi kuchlanish hech qanday ko'rsatmaydi. Bu holda jismga berilgan kuchlanish tau holga teng bo'lmasa, deformatsiya ro'y beradi va u vaqt o'tishi bilan kattalashuvi mumkin. Bu sharoitda material moddasi og'a boshlaydi. Boshqacha aytganda, jism suyuqlik xossasiga ega bo'lib qoladi. Bunday sharoitda nisbiy deformatsiya gamma materialning holatini belgilamaydi. Endi material holatini xarakterlovchi kattalik sifatida modda harakati tezligini uzunlik bilan o'zgarishi, tezlik gradienti gamma barobar differential delta u taqsim delta x ahamiyatga ega bo'lib qoladi. Newton qonuniga muvofiq tashqi kuch ta'sirida vujudga kelgan kuchlanish siljishi tezligi gradientiga proporsional bo'lib, suyuqlik qavatlari orasidagi qovushqoqlikni yengish uchun sarflanadi. Bu yerda teta barobar tau gamma suyuqlikning qovushqoqligi yoki ichki ishqalanishi. Moddalarning qovushqoqligi bir-biridan keskin farq qiladi. Masalan, suvning qovushqoqligi 20 gradusda 10 darajasi minus 2 poezga yoki 10 darajasi minus paskalga teng. Qattiq jismlarning qovushqoqligi 10 darajasi 15, 10 darajasi 23 paskalga qadar katta bo'lishi mumkin. Realistik modellar moddalar plastik holatda ham bo'lishi mumkin. Bunday moddalarga ta'sir ettirilgan kuch olingandan keyin jism o'zining asl shakliga kelmaydi. Unda qoldiq deformatsiya hosil bo'ladi. Bunobarin moddaning plastik oqishi mexanik jihatdan ham qaytmas jarayonlar jumlasiga kiradi. Tashqaridan berilayotgan kuchlanish plastik oqish uchun zarur bo'lgan chegara qiymatga ega yetmasgina plastik oqish sodir bo'lmaydi. Tau barobar tausi bo'lganda plastik oqish boshlanadi va davom etadi. Displays va polimer materialda qovushqoq qarshilik bilan bir vaqtda plastik qarshilik ham bo'ladi. Shu sababli moddaning deformatsiyalanishiga ko'rsatadigan umumiy qarshiligi Shvedov va Bingham qoidasiga muvofiq quyidagi tenglama bilan ifodalanadi. Bu tenglamadagi teta yulduzcha plastik qovushqoqlik deb ataladi. Uning qiymati quyidagiga teng. Yuqorida biz ko'rib o'tgan 3 model, elastik, qovushqoq va plastik modellar reologiyaning asosiy va eng sodda mexanik modellarini tashkil qiladi. Ular bir-biridan qo'shilganida murakkab modellar kelib chiqadi. Masalan, Maxwell modelida elastiklik bilan qovushqoqlik asta-sekin bir-biriga qo'shilib boradi. Bingham modelida qovushqoqlik bilan elektrostatik ishqalanish bir-biriga qo'shiladi. Displays sistemalarining struktura, mexanik xossalari yuqorida aytib o'tganimizdek, ayni sistemani hosil qiluvchi moddalarning kimyoviy tabiatiga, agregat holatiga, zarrachalarning konsentratsiyasiga, ularning shakliga, dispersion muhit zarrachasi bilan faza zarrachasi orasidagi molekulyar va elektrostatik o'zaro kuchlarga bog'liq. Agar dispers faza zarrachalari bir-biri bilan
boş bağlangan bo'lsa, dispersion muhitinin mexanik xossalari, dispers faza ishtirok etishidan kam o'zgaradi. Shunga ko'ra, barcha dispers sistemalar strukturalangan va strukturalanmagan sistemalar deb ikkita turkumga bo'linadi. Strukturalanmagan sistemalar jumlasiga odatda suyultirilgan zonlar, suspenziya va emulsiyalar kiradi. Bu sistemalar mexanik mustahkamlikka ega emas, lekin ularning qovushqoqligi toza dispersion muhit moddasining qovushqoqligidan salgina ortiq. Uni Einstein tenglamasi asosida hisoblab topish mumkin. Formuladagi fi dispers fazaning hajmi konsentratsiyasi. Fi barobar v tasim v0 bo'lsa, bunda v dispers faza zarrachalarining hajmi, v0 dispersion muhit hajmi, teta0 muhit qovushqoqligi, k zarracha shaklida bog'liq bo'lgan koeffitsient. Sferik zarrachalar uchun k'ning qiymati 2.10 ga teng. Dispers sistema qovushqoqligining dispers faza konsentratsiyasiga proporsional ekanligi tenglamadan ko'rinib turibdi. Strukturalangan sistemalar, masalan, konsentrlangan suspenziya, konsentrlangan zol, konsentrlangan emulsiya, anizodiametrik zarrachalardan tuzilgan dispers sistema, uzunchoq makromolekulyarlar eritmalari, elastiklik va plastiklik xossalarini namoyon qiladi. Bu sistemalarda dispers faza zarrachalari molekulyarlar aro kuchlar hisobiga solvat qavatlar orqali fazalarning o'zaro yondashishi orqali bir-biri bilan bog'lanib, butun sistema hajmida tarqaladigan yagona umumiy struktura hosil qiladi. Polimerlarning eritmalari Einstein qonuniga bo'ysunmaydi. Ribbentrop ta'limotiga ko'ra tutunish kuchlari tabiatiga qarab barcha strukturalar ikki turkumga bo'linadi. Koagulyatsion strukturalar va konsentratsion kristallizatsion strukturalar. Koagulyatsion strukturalar koagulyatsiya jarayoni vaqtida zarrachalarning suyuq qavatlar orqali van der Waals kuchlari hisobiga bir-biri bilan tortishuvi natijasida vujudga keladi. Koagulyatsion strukturalar hosil bo'lishining asosiy sharti sirtning bir jinsli emasligi, zarrachalarning fosillashgan sirtlardagi nisbatan liofob sohalarining, ya'ni polimerlarning eritmalarda gidrofob sohalar bo'lishidir. Ana shunday sohalarda strukturaning dastlabki zonalari nuqtaviy kontaktlar paydo bo'la boshlaydi. Nuqtaviy kontaktlar zarrachaning chegaralarida paydo bo'ladi, chunki zarracha chekkalarida qattiq fazaning kuch maydoni zaiflashgan bo'ladi. Nuqtaviy kontaktlarning paydo bo'lishiga ayniqsa anizometrik shakldagi uzunchoq yoki zanjirchimon zarrachalar, masalan, vanadiy 5 oksid zoli, uzunchoq polimerlar eritmalari va hokazolar yaxshi sharoit yaratadi. Nuqtaviy kontaktlar o'zaro birlashib strukturalar hosil qiladi. Bunday jarayon hatto 0.1% dispers fazasi bo'lgan sistemalarda ham amalga oshadi. Sistemaga sirtni modifikatsiya qiluvchi moddalar, sirt faol moddalar yoki elektrolitlar qo'shish yo'li bilan
sistemanın hastalarını özgertirip strukturalar hasıl buluşunu küçeytiriş ya ki süsaytiriş mümkün. Masalan, suda hasıl kılıngan dispers sistemaga elektrolit koşulganda zaraça sırtı kısman dehidratlanıp strukturalanış küçeyadı. Elektrolitten yana artıkça miktarda koşulganda zaraçalar sırtı batamam dehidratlanadı. Natijada zo'l koagulyatsiyaga uchraydi va strukturalar hosil bo'lmay qoladi. Elektrolit miqdorining keskin ko'payishi ba'zan strukturalar hosil bo'lishiga yordam beradi. Agar dastlabki sistemadagi zarrachalar amorf tuzilishga ega bo'lsa, bunday dispers sistemalarda kondensatsiya tufayli yangi faza ajralib chiqish hisobiga hosil bo'ladigan strukturalar kondensatsion strukturalar deb ataladi. Kristal zarrachalardan iborat dispers sistemalarda sodir bo'ladigan strukturalar kristallizatsion strukturalar deyiladi. Agar strukturalanish ayni sistemadagi zarrachalarning bir-biri bilan bevosita qo'shilishi hisobiga sodir bo'lsa, sistemaning avvalgi va keyingi mexanik xossalariga deyarli o'zgarish bermaydi. Turmushda ishlatiladigan ko'pchilik qattiq materiallar kondensatsion kristallizatsion strukturalarga ega. Bular jumlasiga metallar, qotishmalar, kulollik buyumlari, beton va hokazolar kiradi. Sanoatning xom ashyo va oraliq mahsulotlari ko'pincha suyuq va quyuq moddalardan iborat bo'lib, ular koagulyatsion strukturaga ega. Xom ashyo va oraliq moddalardan asosiy buyum tayyorlash jarayonida koagulyatsion struktural konsentratsion kristallizatsion strukturalarga aylanib ketadi. Moddalarni reologik xossalar asosida ham sinflarga bo'lish mumkin. Shunga ko'ra barcha haqiqiy jismlar suyuqsimon, ya'ni oqishi uchun berilishi kerak bo'lgan kuchlanishning chegara qiymati 0 ga teng va qattiqsimon, ya'ni oqishi uchun berilishi kerak bo'lgan kuchlanishning chegara qiymati 0 dan katta moddalarda bo'linadi. Suyuqsimon moddalar yunoncha suyuqlik va yonuvchan suyuqlar deb ikki turkumga ajraladi. Bu yerda turli xil sistemalar ko'rsatilgan. Newtoncha suyuqlik, Newtoncha suyuqliklar Newton qonuniga bo'ysunadi. Ularning qovushqoqligi siljituvchi kuchlanishga bog'liq emas va o'zgarmasdir. Newtoncha suyuqliklar Newton qonuniga bo'ysunmaydi. Ularning qovushqoqligi siljituvchi kuchlanish o'zgarishi bilan o'zgaradi. Bular o'z navbatida statsionar va nostatsionar suyuqliklarga bo'linadi. Statsionar suyuqlikning reologik xossalari vaqt o'tishi bilan o'zgarmaydi. Nostatsionar suyuqliklarning reologik xossalari vaqt o'tishi bilan o'zgarib ketadi. Kuchlanishning reaksiya vaqti haqidagi tushuncha moddiy sistemalarning molekulalari yoki boshqa struktura birikmalari birliklari harakatchanlik bilan tavsiflanadi. Ular bir-biriga nisbatan siljiy oladi. Shu sababli jismda deformatsiya tufayli vujudga kelgan kuchlanish jismdan yuk olib tashlangandan keyin
kamayıp getirdi. Kişilenişinin malum vaxt içi de tarqalıp, yokalıp ketiş hadisası relaksasiya deb ataladi. Relaksasiya zarachalarning istiqlik harakati tufayli sodir bo'ladi. Shuning uchun bu hodisa barcha moddalarda uchraydi. Maxwell bu hodisani elastik qovushqoq jismlarda o'rganish natijasida quyidagi tenglamani chiqarishga muvaffaq bo'lgan. Delta tau taqsim delta t barobar j, delta gamma taqsim delta t minus tau taqsim tau yulduzcha. Bu tenglamadagi tau yulduzcha relaksatsiya vaqti yoki relaksatsiya davri deb ataladi. Maxwellning bu tenglamasidan o'zgarmas temperaturadagina foydalanish mumkin. Agar jismning deformatsiyalanishi bir qiymatda o'zgarmas bo'lsa, delta gamma barobar 0 erishsak, delta gamma taqsim delta t barobar 0 bo'ladi. U holda Maxwell tenglamasi quyidagi shaklni oladi. Bu tenglama integrallanganda quyidagi formula kelib chiqadi. Tau barobar tau 0 ko'paytirgan y tau t taqsim t darajasi yulduzchalik minus. Bu formuladan ko'ramiz ki, deformatsiyalangan jismda kuchlanish eksponensial qonunga muvofiq ravishda kamayib boradi. Formuladagi konstanta relaksatsiya tezligini xarakterlaydi. Uning qiymati ayni jismda kuchlanish y, ya'ni 2.172 marta kamayadigan vaqtga tengdir. Qovushqoqligi kam bo'lgan suyuqliklarda kuchlanishning relaksatsiya davri juda kichik vaqtlar bilan o'lchanadi. Chunki bunday suyuqlik molekulalari nihoyatda harakatchandir. Suyuqlik qovushqoqligi ortgan sari uning relaksatsiya davri kattalasha boradi. Nihoyat qattiq jismlardagi kuchlanish davriga yaqinlashadi. Kristallarda relaksatsiya jarayoni nihoyatda sust boradi. Quyida ba'zi moddalarning relaksatsiya konstantalari keltirilmoqda. Hurmatli talabalar, bugungi ma'ruzamiz haqida bo'layotgan qisqacha gaplar shulardan iborat edi. Sizning e'tiboringizga siz foydalanishingiz lozim bo'lgan adabiyotlarning ro'yxatini tavsiya etmoqdamiz. Shu bilan demak, fizikaviy va kollod kimyo fanidan o'tiladigan barcha ma'ruzalarimizga yakun yasaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr. Sağ olun, selamet olun.